Assalamu alaikum, bardzo, bardzo wie. Mamy do zobaczy Jangel Bad Sanatoriasty, Oshomina Bilan Har Yili Kedip, Damolamzy, Mole Jalariyam, Hamın asası yaxşı, işçi xodimlarını muamelesiyam yaxşı, havaları, yaxşı, qoniqarli damak ketamizi, pitanyalariyam, oshpazlariyam, judayam nazarli, shirin ovqatlar qilishadi. Shu masa qilib dam olamiz, tavsiya qilamiz, kelinglar. Belaga tavsiya qilamiz, kelib dam olib ketinglar sizlar ham, maza qilib, oila a'zolaringiz bilan.